Qayerdansiz? Qoraqalpog'iston, Amudaryo tumani, Mang'ich shahridanman. Nima kasalsiz? Kolit deydi, enterokolit deydi. Shu 10 yilday bo'ldi, xullas hisobim bo'yicha 10 yil bo'ldi. Yaxshi bo'laman. Xronический bo'lib qolibsizda. Ay. Hozir tashqariga necha marta chiqasiz? 14, 15 marta ham borardi. Kolit kasalligi juda bemaza kasallik. Judayam stressga tushib qoldim. Bu yerda davolanish 10 kun. Mana bu ustiga tushadi dori. Oqib chiqib ketaveradi. Befoyda. Olimlar buni bilmaydi. Ko'pincha bakteriyalar hisobida bo'ladi. Endi ikkinchi sherik bor sizga, bu meni videolarim. Bu yerda tuzalib ketgan odamlar. Nima o'zgardi? Endi hozir shu yo'q. Meni mehnatimga rozimisiz? Roziman. Qoraqalpog'iston, Jizzax qayerda bir birida orasida qancha bo'ldi? Afsuslanmaysizmi shu? Yo'q, afsuslanmayman. Oq yo'l, o'zingiz ehtiyot qilasiz. Shuncha joydan keldik, mana shifo topdim sizdan. Rahmat, yeringizga yeting.